Samarqand. Tandirida quyosh kulgan kent. Bu zamin azaldan shunday bo'lgan. Pahlavon tanidek qudratli, lobar qizlaridek go'zallikda tengsiz, ona qalbiday saxovatli. 20 asrni qaritib, ayni zamin ko'rki, saxovati haqida dunyoning turli yurtlarida turfa rivoyatu afsonalar yuradi. Minglab yillar bu yerlarda mashriqni mag'rib, mag'ribni mashriqqa bog'lovchi adoqsiz karvonlar silsilasi uzilmagan. Buyuk ipak yo'li ko'rinmas rishta bilan turfa tomonlarni birlashtirgan. Karvonlar olis o'lkalarga Samarqanddan qizlar tabassumidek nafis shisha, qiymati xazinalar bilan o'lchanuvchi ipak gilam va albatta betakror va mashhur non eltganlar. Qadim hukmdorlardan birining ko'ngli Samarqand nonini tusabdi. Shoh amri vojib. Darhol tandir qurilibdi. Samarqanddan mohir nonvoy keltirilibdi. Usta bor mahoratini qo'llab non yopibdi. Ko'rinishi aynan o'xshagan nonning ta'mi boshqacha emish. Ayonlar nonvoydan nima yetishmayotganini so'rashibdi. Tez orada Samarqanddan un, suv va hatto o'tin keltirishibdi. Samarqand nonining totini takrorlay olmabdilar. Shunda nonvoy bunga Samarqandning havosi, saxovatli quyoshi, o'ynoqi shabbodasi, musaffo osmoni, bog'lardagi shudring jilosi yetishmayotganini aytibdi. Nonning qizara boshlashi navvoy yuzida aks etadi. Quvonch, mehr tafti esa ishiga bo'lgan muhabbat tafti bilan uyg'unlashib ketadi. Samarqandning butun yer yuziga mashhur bo'lgan Gala Osiyo noni tayyor bo'ldi. Uni issiq tandirdan uzib, xaridorlarga yetkazish bilan novvoy bobomiz Hazrat Navoiy aytgan hayot hidini, tinchlik lazzatini ham ulashadi.